Yurtdoshlarimizning hayotiy talab va ehtiyojlarini ta'minlashda muloqot qilish, murojaatlar bilan ishlash bo'yicha yangicha tizimga asos solindi. Xalqaro miqyosda noyob tuzilma sifatida keng e'tirof etilayotgan prezident virtual qabulxonasi va xalq qabulxonalari instituti mamlakatimizda kechayotgan yangilanishlar jarayonidan tez fursatda o'zining munosib o'rnini topib, har bir hudud va sohadagi mavjud muammolarni aniqlash hamda hal qilish yo'lida amaliy taklif va tashabbuslar yuzaga keladigan, ularni hayotga tatbiq etishning aniq mexanizmlari ishlab chiqiladigan markazlarga aylanib bormoqda. Agar biz raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, prezident administratsiyasi va xalq qabulxonalari tomonidan 2019-yil 23-martdan 16-iyulga qadar tashkil qilingan 11,5 mingdan ziyod ommaviy qabullarda 182,680 nafarga yaqin fuqarodan 188,770dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. E'tiborlisi, muammolarning 70 mingga yaqini joyida hal qilingan. Bu sa'y-harakatlar jamiyatimizda adolat tamoyillarini mustahkam qaror toptirishda amaliy ahamiyati naqadar yuqori bo'layotganini yaqqol ko'rsatadi. Muxbirimiz ayni mavzuda Namangan viloyatidan lavha tayyorlagan. Taqdirning turfa sinovlari-yu umr yo'llaridagi to'siqlar, so'qmoqlar. Bu borada chorasiz qolganlar ham bor. Xalq qabulxonalari bugun bu kabi taqdir egalari uchun hayotning yorqin ranglarini tufqa etmoqda. Namangan viloyati hokimining Uchqo'rg'on tumanidagi navbatdagi sayyor qabulida ko'plab fuqarolarni qiynayotgan ana shunday muammolarga yechim topildi. Shu hududda yashovchi Mirzakarim Yusupov qiymati 831 ming dollarga teng tuman markazida zamonaviy tibbiyot uskunalarini ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan markaz ochish maqsadi borligi va bu borada bank kreditlari zarurligini bildirdi. Natija esa tadbirkor kutganidek bo'ldi. Bank mablag'lari ajratilishi belgilandi. Yoshlik ko'chasida yashovchi Dildora Tursunova mahallasidagi simyog'ochlar eskirganini va ularni yangisiga almashtirish kerak degan masala bilan keldi. Bu murojaat ham joyida qanoatlantirildi. Uchqo'rg'onning chekka qishloqlaridan birida maktabgacha ta'lim muassasasi ochish niyatida ish boshlagan tadbirkor Dildoraxon Bakiyeva ham yer masalasida biroz qiynalganini, muammolarga duch kelganini birinchi sektor rahbariga aytdi. Mazkur ezgu ishlar ham qo'llab-quvvatlandi. Yana bir murojaat egasi ham bu manzildan xursand, mamnun qaytadigan bo'ldi. Hokimning qabuliga keldik. Shu qabuldan kelishdan sabab men mehmonxona Uchqo'rg'on shahrida mehmonxona yo'qligi sababli mehmonxona ochib shunda 20 dan oshiq ish o'rinlar yaratmoqchiman. Shuning uchun kredit masalasida keluvdim. Kredit masalam hal bo'ldi. Oxirgi 3 yillik yangilanishlarda inson omiliga bo'lgan kechirimlilik, bag'ri kenglik siyosatning muhim qismi bo'ldi. Ma'lum jinoyat sodir etib, chin dildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga o'tgan va prezidentimizning tegishli farmoniga asosan af etilgan Sa'dulla To'lamirzayev ham birinchi sektor rahbarini qabuliga keldi. Savdo-sotiq yo'nalishida tadbirkorlikni boshlash uchun unga ham amaliy ko'mak berildi. Tadbirkorchilik bilan shug'ullanish maqsadida joy hal qilmoqchi edim. Shu narsa ozgina muammo bo'lib turdi. Mana bugun viloyat hokimining sayyor qabulida mana shu narsa hal bo'ldi. Menga 4 sotuvdan oshiqroq joy berishadigan bo'ldi. Sayyor qabulda sog'liqni saqlash boshqarmasi tomonidan 2 nafar fuqaroga davolanish uchun order berildi. 10 nafar murojaat qiluvchining davlat xizmatlari bilan bog'liq masalalari hal etildi. Bo'sh ish o'rinlari yarmarkasida 10 nafarga yaqin aholining bandligi ta'minlandi. Qabul davomida kelib tushgan 98 ta murojaatdan 57 tasi joyida hal etildi. 6 ta masala bo'yicha huquqiy tushuntirishlar berildi va 35 ta murojaat egalarining ishlari tegishli tartibda ko'rib chiqiladigan bo'ldi.